Assalomu alaykum sizlar. 2024-yil 1-dekabrda sertifikat imtihoniga tushgan mana bu misol. Demak, ko'rib turganingizdek aylana va kvadrat joylashtirilgan, chiziqlar topilgan va shartida aytayaptiki, birinchi shartida, demak, kvadrat ichidagi bo'yalgan sohaning bo'yalmagan soha yuziga nisbati, ya'ni kvadrat ichidagi mana bu kvadrat ichidagi bo'yalgan soha yuzining bo'yalmagan soha yuziga nisbatini toping deyapti. Bu yerda aytayaptiki, aylana radiusi kichkina r deyapti, masalan shartida. Xo'sh, endi demak, nima topishimiz kerak ekan? Bo'yalgan soha kvadrat ichidagi bo'yalgan sohani o'sha kvadratning ichidagi bo'yalmagan sohaga nisbatini topishimiz kerak ekan. Endi qaranglar. E'tibor bergan bo'ladigan bo'lsa, mana nima degan shartda? B o'sha aylana markazi ekan. B aylana markazi bo'layotgan bo'lsa, demak bizda bu kvadratning bir tomoni aylananing radiusi bo'lib qoladi o'rtoqlar. Bu radius bo'lib qoladi. O'z-o'zidan kvadratning ikkinchi tomoni ham aylanani radiusi bo'lib qoladi. Chunki markazi ham B ning o'zlari. Endi radius kvadratning bitta burchagi har doim bilasizlar 90 gradus bo'ladi. Demak, kvadrat ichidagi mana bu aylanani qolib ketgan joyi bor-ku, bo'yalgan soha, ya'ni kvadrat ichidagi mana shu bo'yalgan soha bitta sektorni tashkil qilyapti. Ya'ni markaziy burchagi 90 gradus bo'lgan sektor yuzi. Sektor yuzi qanday topilardi? Demak, sektor yuzini bilamizki, sektor yuzi alfa ko'paytirilgan radius taqsim 2 formadan topilardi. Alfa bu yerda 90 gradus, ya'ni pi taqsim 2. Demak, pi taqsim 2 ko'paytirib radius kvadrat. Demak, radius kvadrat taqsim 2. 2 pastga tushganda demak pi r kvadrat taqsim 4 bo'lar ekan. Demak, kvadrat ichidagi bo'yalgan soha pi r kvadrat taqsim 4. Buni qayerdan topdik buni? Kvadrat ichidagi bo'yalgan soha aylananing bitta sektori bo'lib turibdi. Ya'ni 90 gradusli sektori. Sektor yuzi alfa ko'paytirib radius kvadrat taqsim 2. Alfa 90 gradus. Demak, bu topildi. Pi r kvadrat taqsim 4 bo'ldi o'rtoqlar. Xo'sh, bo'lingan bo'yalmagan soha yuzi. Endi bo'yalmagan soha yuzi tabiiyki mana bu joyga qoladi-da biz o'rtoqlar. Mana kvadrat ichida bo'yalmagan soha yuzi mana shu joyga qoladi. Uni qanday topamiz desa, uni kvadrat yuzidan kvadrat tomoni r ku, kvadrat yuzi bilasizlar r kvadrat bo'ladi, ya'ni a kvadratdan. O'sha jami kvadrat yuzidan mana bu kvadrat ichidagi bo'yalgan joyni shuni ayirib tashlasak, kvadrat ichidagi bo'yalmagan soha qoladi. Ya'ni bo'yalgan joy nima ekan? Pi r kvadrat taqsim 4 ekan. O'sha ayirib tashlaymiz. Bu mahraj beradigan bo'lsa, demak 4r kvadrat minus pi r kvadrat taqsim 4. Demak, tushunarli bo'ldi. Kvadrat ichidagi bo'yalmagan soha yuzi jami kvadrat yuzidan mana bu sektorni yuzini ayirib tashladik. Demak, bo'yalmagan soha yuzi chiqdi. 4r kvadrat minus pi r kvadrat taqsim 4. Ikkita 4 qisqarib ketishini hamma yaxshi tushunadi. Bizda qoladigan narsa demak pi r kvadrat taqsim, mana bu ikkalasidan r kvadratni chiqarib oladigan bo'lsak, birinchisini o'rnida 4 qoladi, minus ikkinchisini o'rnida pi qoladi. R kvadratlar ham qisqarib ketsa, demak pi taqsim 4 minus pi. Masalan, shartida pi ni taqriban 3 deb hisoblang degan. Demak 3 taqsim 4 dan 3 ketsa 1. Demak 3. Xo'sh, bo'yalgan soha yuzini bo'yalmagan soha yuziga nisbati 3 chiqdi. Birinchi joyi hal. Ikkinchi masalada jami bo'yalgan soha yuzini toping. Bu yerda aylana radiusi 2 deb hisoblangan. Demak, aylana yuzi 2 bo'ladigan bo'lsa, bo'yalgan soha yuzini topishimiz kerak. Xo'sh, uning uchun nima qilamiz o'rtoqlar? Qaranglar, uning uchun mana bu aylana radiusi bo'ladi, to'g'ri? R. Bu ham aylana radiusi R. Endi kvadratni burchagi 90 bo'lsa, buni kvadrat uchun diagonal hisoblanadi-ku hozir. Bilasizlar, kvadratning diagonali kvadrat burchagining teng 2 ga bo'ladi, ya'ni bisektor esa hisoblanadi. Demak, mana bu burchak 45 bo'ladigan bo'lsa, bu burchak ham 45. Bu 45 bo'lgandan keyin bitta yoyiq burchakda bo'lyapti-ku mana bu kelib. Bu 45 bo'lsa, bu yog'i albatta 135 gradus bo'lishi kerak. Ya'ni yoyiq burchak 180 gradusligida. O'z-o'zidan bu 45 bo'lgandan keyin bu yog'i ham 135 bo'lishi kerak. Demak, bir xil bo'lib qolyapti-da. Bu yog'i radius, bu yog'i ham radius. Orasidagi burchak 135, radius orasidagi burchak 135. Demak, biz bitta mana shu uchburchakli yuzini topib 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak, mana bu bo'yalgan soha chiqadi.
va bitta mana bu sektor yuzi chiqadi. Uchalasini qo'shib qo'yadigan bo'lsak, jam bo'yalgan soha yuzi chiqadi. Ketdik. Demak, birinchi mana bu uchburchak. Bizda nima bo'lyapti? S, ya'ni S, Y, B, S uchburchak. Y, B, S uchburchak yuzi. Bitta tomoni radius, ko'paytirib ikkinchi tomoni radius, ko'paytirib ular orasidagi burchak sinusi. Sinus 135 taqsim 2. Masalan, shart radiusni 2 deb hisoblangan. Demak, 2 ko'paytirib 2 sinus 135 gradusda ildiz osti 2 taqsim 2 bilasizlar. Bo'lingan 2. Ikkilar qisqarib ketsa, ildiz osti 2 qolar ekan. Xo'sh, mana bu Y, B, A uchburchak ham xuddi shunday topiladi. Demak, 2 ta bo'lar ekan. 2 ko'paytirib ildiz osti 2. Jami 2 ildiz osti 2 bo'ldi. Mana bu joyning yuzi. Mana bu joyning yuzi. Endi sektor yuzini topib qo'yamiz. Sektor yuzini boya hisoblagandik-ku. Ya'ni nima bo'lgandi? Pi r kvadrat taqsim 4. Radiusni necha deb hisoblangan? Demak, radiusni 2 deb hisoblangan. Pi ni o'rniga 3 qo'yasiz degan. 3 ko'paytirib 2 ning kvadrati taqsim 4. 2 ning kvadratidan 4 qisqarib ketsa 3 qoladi. Ikkalasini qo'shadigan bo'lsak, 2 ildiz osti 2 ga 3 ni qo'shadigan bo'lsak, bizda jami bo'yalgan sohaning yuzi qoladi. Ya'ni 2 ildiz osti 2 plus 3. Demak, bo'yalgan soha yuzi 2 ildiz osti 2 plus 3 bo'lar ekan. Mana. Ikkalasini topdik. Birinchi qilgan ishimiz kvadrat ichidagini hisoblash uchun mana bu sektor yuzini hisobladik. Bu kvadrat ichida bo'yalgan soha yuzi. Jami kvadrat yuzidan shu sektorda aytib bersak, kvadrat ichida bo'yalmagan soha yuzi qoldi mana. Ikkalasini nisbat qilib yubordik. 3 chiqdi. Pilar o'rniga tabiiyki 3 qo'ydik. Ikkinchisida jami bo'yalgan soha yuzini toping degan. Demak, mana bu radius bo'lsa, bu ham radius, bu radius bo'lsa, bu ham radius. Kvadratni burchak 90 bo'lsa, diagonal bo'lib qolyapti bu. Demak, 45 bo'lib qoladi. Bu 45 bo'lganiga bu yoq 135 bo'lishi kerak. Bu 45 bo'lganiga bu yoq ham 135. Demak, Y, B, S uchburchak bilan Y, B, A uchburchak yuzi teng. Biz Y, B, S uchburchak yuzini topdik. Tomon orasidagi burchak sinusi taqsim 2. Ildiz osti 2 chiqdi. O'shani 2 ga ko'paytirsak, Y, B, A ni ham yuzi chiqadi mana bu joyda. Keyin sektor yuzini shunday topib qo'shib qo'ysak, jam bo'yalgan soha yuzi chiqdi. 2 ildiz osti 2 plus 3.